Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz Namangan viloyati 3 tumaniga yetib keldik. Ish jarayoniga ishimizni ko'rasizlar. Telefon ishini qilib berganmiz. Xudo xolasa sizlarga polностью arzon qilib ko'rsatamiz. Mana bu derazaxonasi oppoq stil alkafon holatida alkafonga o'xshatib qilib berdik. Ishimizni ko'ringlar. Xudo xolasa sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Mana bu ichkari tomoshabkalari. Ichkari tomoshabkalari ham bo'lgan polni aylanasiga. Bu eski holatini buzganmiz, polni plastik shunga o'xshagan narsalarni buzib boshqacha telefon ishini qilib berdik. Tarnov, mikrofon, polnosti, usta xizmati, lesa-pesa hamma $3100 ga kelishganmiz bu xonadonni. Ko'ringlar, $3100 ga arziydimi, arzimaydimi? Xudo xolasa aytib qo'yasizlar, kommentariyga fikringizni bildirib qo'yinglar. Tunikamizni vodiy bo'ylab 130 ming so'mdan mikrofon kvadratini qilib beryapmiz. Joyli kvadrat emas, tunikani rasxod hisoblanadi. Mana bu joyda ozgina joyimiz qolgan. Ko'ryapsizlar. Xudo xolasa bugun yakuniga yetadi. Kimga shunaqangi mikrofon ishlari kerak bo'lsa, bizga bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab ish olib boramiz. Hozirda vodiyda asosiy brigadalarimiz vodiyda hozir tog'ni u yog'iga vodiydan tashqariga xudo xolasa kelishilgan holda kvadrat 300 kvadratdan oshiqcha bo'lsa borib mikrofon ishlarini qilib beramiz. Desalari ham o'zimizdan bo'ladi. Dastlabki xizmat